kurashish dasturi, azizlarim, bu buzg'unchi dastur hisoblanadi. Kurashish dasturi buzg'unchi dastur hisoblanganining sababi, kurashish dasturi inson tanasidagi hayotiy energiyani yeb qo'yadi, sarflab qo'yadi. Kurash bu o'zi yaxshi emas. Kurashishni imkoniyat bor-ku, imkoni bor-ku, mumkin-ku degan dasturga o'zgartirish kerak. Agarda siz kurashish dasturini imkoni bor ekan-ku degan ishonchga, e'tiqodga o'zgartira olsangiz, siz hayotingizda kurashmaysiz. Hayotingiz yengil bo'lib qoladi. Maqsadlaringizga erishishingiz oson bo'lib qoladi. Imkoniyatlarni ko'ra olasiz. Menda kurashish dasturi rivojlangan edi, lekin kurashish dasturini men imkoni bor ekan-ku, mumkin ekan-ku degan dasturlarga o'zgartirganman. Shuning uchun azizlarim, sizlarga ham maslahatim albatta kurash, hayot uchun kurash dasturini imkoni bor ekan-ku degan dasturga o'zgartiringlar.